Assalomu alaykum, Real Gap 90 kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugun haftaning 4-kuni Gullam mebel bozoridamiz, do'stlar. Sizlarga qo'ldan kelgancha narx-navolarni tushuntirib o'tamiz. Xudo xohlasa, mana og'amiz tushuntirib o'tadi. Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz? Sog'liqlar yaxshimi? Mana shu mebellaringizni bir ko'rsatib, baholarni aytib o'tsangiz. Bo'ldi, aka, keldi. Xudo xohlasa, har xil mebellarimiz bor. Sal qattiqroq aytaverasiz, mikrofon yo'qroq lekin. Mebellarimiz, har xil mebellarimiz bor. Hozir toza yangi mebellarimiz 320 fasonda ishlangan. Bu toza model o'xshaydi bu. Ova, toza model. Sistemlar ham bor. Тумбочка tortmalari. Qasmda. Boshqa tovarlar temperatuра. Sifatini полный ko'rib olaveradi. 60 santimetr shkaf kengliklari. Buma shkafi ya buma? Bu o'xshaydi. Ikki xil цвет da ishlangan. Shkafi hozir ikki xil rangda ishlangan hisobini спальня si bir o'tiribdi. Спальня si ham shu fason. Rangi boshqa bo'ladi. Suyutlar ham ajoyib yuydilar ekan, tiylarida ham suyut yonib turadi ekan. Подсветка lari bor, ishlaydi. Buncha nesi bor? Oynalı varianti. Komplekt 11 donami, 10 donamacha bormi? Bu 10 predmet bor набор ida. Chetlar подсветка li bor ham. Polda metrada yonadi. Bu yerlarida светильник lar ham 3 xil положение da yonadi. Evet. Pasaytirib qo'ysan ham bo'ladi, Ne? xohlasa o'chirib yonadi. Сенсорный variantda. Yo, zo'r, gap yo'q. Тумбочка lar ham tortmali. Ne. Chisterlari ham bu yoqda, hamma narsasi bor. Polni vakuum datchikda ishlaydi. Ajoyib, o'zi tortib ketadi ekan. Zo'r. Turmalar сенсорный yonadi. Shuni bosasizlar, o'chadi. Buncha so'm aytib turibsiz buni? 11 million so'm kelishib beradi. 11 million so'mdan kelishiladi, ha? Ikki xil rangi bor hozir. 100% пулка da ishlangan. Российский lamda. Garan- Размер i 320. Garantiya berasizmi тумбочка si? Bu yoqda yana bir nesi bor ekan. Bu hozirgi buni ko'rsatib turamiz, bunikimi ya bunikimi? Bu ikki xil u. Серый камень цвет dan ishlangan, bu buniki. Bu elde серый, buniki oq soft bilan ishlangan. Mana shu salgina farqi, o'rtasidan etlar bor. Eshiklar bir 100% konformatda taqilgan. Ajoyib. Narxi 11 million so'm. Qaytib beramiz. 11 million so'mdan kelishiladi. Xorazm bo'ylab доставка bormi? Bor. Доставка si bor. Endi спальня lardan bor. Ne? Одинарный lar bor. Ne? Спальня lar, двойной спальня lar 2 million so'm, matras ham bor. Bu спальня ni o'zi 2 million so'm, ha? 2 million so'm. Matrasi отдельный baho. Yo'q, matrasi bilan. Ha, matrasi bilan. Bu matras qo'yib beramiz ichida. Bu qancha so'm? Одинарный 700 ming so'mdan. Российский ламинат bilan ishlangan bular. 700 ming so'm. Tiy sandiqli, sifati ham yaxshi. Ha, kiyim kiyimlar shunga solib qo'yapti. Простой, yani turkman deb bo'lmasdan. Sifati yaxshi. Zo'r. Yetib beramiz. 700 dan kelishtirasiz. Ha. Xorazm bo'ylab доставка bormi? Bularga 30 kilometrgacha доставка miz bor. Mayda-vajdaga tursa, доставка qiyinroqdan. Agar Unda? Masalan, kelishtirib o'zlari olib ketaman desa, arzonroq etib beramiz. Mang'itga o'tasiz, доставка bor Mang'itga. To'g'rimi? Mang'itga bor, ha. Ikki uch olsa. Shunda buyog'i Bir danaga yo'q. Bir danaga yo'q. No. Ama bir dona bir ikkini uchta oladi. Zo'r. Bu кухонный mebellaringiz necha so'm bu? Bunlar shu turishi 4 million so'm. 4 million so'm. Kremdan ishlangan. Готовый кухня. Zo'r ekan. Мойка lar ham ichida. 2,5 metr edi. Мойка lar ichida. Mana shu yerda gaz ballon qo'yasiz joy, xohlasa. Bu yog'indami, mana yerda? Gaz ballon qo'yadi, yemasa полка lar etib beramiz. Gaz ballon ishlataverasiz. Ha, xohlasa. Ha, yemasa qo'llarni qo'yib, bemalol foydalanaverasiz. Yani o'rtasi духовка cha. Eni 2,5 metr. Akrildan ishlangan. Столешница si российский столешница. Eni 2,5 metr, bo'yining Bu 2,30. 2,30. 2,30. Галоген lar 3 xil положение da yonadi. 4 million so'm ekan. Qaytib beramiz. Kelishtirib, aytilgan bahodan kelishadi-da. Kafel joylarimiz o'zimizda. Zo'r, gap yo'q. Telefon nomerini aytib o'tasizmi? 97lik 97lik 221 33 93. Kim deb murojaat qiladi? Otim Doniyor. Doniyor deb murojaat qilaverasiz mana. Xohlasa ham yozishni kelishtirib beramiz. Bu отдельный shkaflarimiz ham bor. Ha, bular ham 3 million 200 ming so'm. Turishi. Shu turishi. 3 200 000 so'm shkafni o'zi. 260 razmerda ishlangan. Oynalar каленый. Seyfidan bor ekan bu. Tortmalardan bor. Bular крашенный MDF dan ishlangan o'ymali variant, kraskada chiqqan. Arzonroq variant esa 2 million so'mda shkaflarimiz ham bor. Bu, ha, mana buni. Ha. 2 million so'm deydi. Bana 3 xil rangida bor. Har xil svetini ishlab beraveramiz. 3 xil hozir tayyor sotuvda 3 xil rangi bor. Bu kashmir sveti hozir. Tortmadan. Ranglari. Ishlari svetlari bermachi ichida. Qoplari vakuumli beri. Ullu ekan bu ichi. Bezovchiga emas. Gap yo'q. Pastdan ham ne qo'yilgan temir yuqoridan ham. Zo'r. 2 million so'm dedingizmi buni? 2 million so'mdan dostavkasi. Sal qaytib kelishtirib ham berasiz, to'g'rimi? Bu stikkada bahasi 2,5 million so'm, 2 million 300 sotib oladi. 2 million so'mdan beramiz. Endi bir 50 so'm, 100 so'm deyman-da. Telefon obunachilar bo'lsa kelishtirib beramiz. Bo'ldi. Mana shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Так, yana o'zlaringiz bormi, qoldimi? Vajdan Armanistondan ham bor. Arg'imista. Buyog'ining, buyog'ini ham tushiramizmi? Buyog'imiz ham bor. Ulardan ham aytib o'tavering bahosini. Bular yumshoqni originallaridan bor. Bulardan kerak desa aramizga kelishtirib beramiz. Hozir yurib turgan model. Boshqa oyog'i uch yumshoq variant. Bular necha so'm? Bular 900 ming so'mdan. Fransiska disk bilan ishlangan kiylari. 900 ming so'm. Pampers prujin variant. Kiylari ochiladi. Ha, hammasini tiy ochildi. 260 variant. Pampers. 1.60 ga 2 2.60 deysizmi? Ha, 260. 3 tane kurşun var. Stolu, stolu 2 milyon 600 ming so'm. 2 million 600 ming so'm. Bitar bahasi. Bitar bahosi ya bir 50 so'm 100 so'm qaytadan yurib bormi? Yani shularni ham Qaytadan variantimiz bor, lekin bu pampers varianti emas. Eng yaxshisi machatka bo'ladigan bo'lsa arzonroq bo'ladi. Bu qalinlig'iga ham e'tibor berib kelaveradi. Bozor bilan boshqa bilan solishtiraman desa, shu Farqi bor. Ha. Bu pampers prujin. Hmm. O'tirishib netib qolmaydi. Sifatiga garantiya, tovarlari мощный tovar. 260 ga 160 razmeri. Xohlasa 260 varianti bu yoqqa qo'yadi, 160ni bu yoqqa qo'yadi. Lego mushga tushiradi. Tovari мощный. Bu shkafimiz necha so'm? Shkafi bular ham 2 million so'mdan beramiz. 2 million so'm. Sveti rangida farq etmaydi. Bu ham 2 metrga necha bu? Bu 2.15 2.15 ga 2.5 metr. 2.15 ga 2.5 metr shu shkaf. İşte 7 santim. Aytilishi 2 million so'm bahosi. Aynaları fars etib ishlangan. Qo'l kesmaydi. Bu o'zi yoqimli, sifati yaxshi. Ertan bu Ha, sifati- boshqa aytganda ham sinmaydi. Aynalar. Qo'lingiz kesmaydi, shu chetlari chaqlangan. Zo'r. Gap yo'q. Shu yoq nomerlarga uraverasizlar. Bu ham 2 million so'mmi? Ya sotilganmi bu? Nomer yozilib turibdi u. Ya shu nomerlarga uraveraman. Bu nomer aholi nomeri. 2 nomer bor. Xohlasa bu nomer. 99 081 60 60 shu nomerga ham uraverasizlar. Ha, Bu ham 2 million so'm. 2 million. Olib o'rnatib ketamiz. Ajoyib. Endi masalan kelgan odam birgina shkaf olmaydida, masalan bunday vajam olishi mumkin. Hozir aytib tursiz-ku 2 million so'm bitar deb. Baribir kelishtirasiz-ku, to'g'rimi? Ha. 50 so'm, 100 so'm. 3-4 joyda skidkalarimiz bor. Bor. Kelishtirib beramiz. Podarkalar ham ichida. Real gapdan keldim desa ham kelishtirib bering. Ya, Xudo Desa xohlasa. ishondimmi sizga? Kelaversin, obunachilar olib. Mana do'stlar. Bu yoqdan ham bor, bu yoqdan ham ko'rsatamiz. Bu yoqlar siznikimi? Aytaverasizmi bir chetdan? Ya so'rab tashlayman, shuni so'rag'inimni aytasizmi? Oh, ne mebellar bor ekan bu yerda. Shu kuxня mebellarimiz mana. Shu chetdagi necha so'm mana shu? Chetdagilar 3 million 200 ming so'm. 3 million 200 ming so'm. Nechaga nechalik? Bu 2.70lik, Ham blok polkalari двойной polka qo'yilgan, ikki qator etib qo'yilgan. Расход lari qarab hammasini kelishtirib. Pulna yarashadi. Ava. Eshiklari va bundan moykalar ham yaxshilab qo'yilgan. Gaz yo'q yerdagilar gaz balon qo'yish problema bo'ladi. Ana shuning uchun mana gaz balon qo'yadigan joylari. Gaz balon mo'ljallab qo'yibdi mana. Ha, buni ovrajlarni buni ichine joylayveradi. Shunda poldan turadi, u hech нагрузка bo'lmaydi. Eshiklar vakuum ekan, o'zi tortib ketadi, ajoyib. Qo'llab qo'yilgan. Mana shkaflarimiz bor. Ha. 1 400 000 so'm etib beramiz. Mana bular 1 400 000 so'm. 1 400 000 so'm mana shu shkaflar доставка si ham sizga. Voy voy, ichida sebi ham bor mana. Sebi, tortmasi, hamma sharoiti bor ichida. Uzun kiyim qo'yishga, kalta kiyim qo'yishga. Только olish kerak, Ha, uyga qo'yish kerak. Zo'r. Bularınız bunu 2000 so'm hozir hammasi 2 milliondanmi? Ya'ni 1 400 dan, 1 to'g'rimi? 400 000 so'mni ichida доставка sini ham etib beramiz. Yana bo'y baland shkaflarimiz bor, кухонный larimiz. Sizniki ham shu 30 kilometrgachami? 30 kilometr, 40 kilometrgacha olib beramiz. Shu Urganchga ham доставка si bor ekan. Zo'r. 1 400 000 so'mga. Bunday mebellarni telefon etsa, telefon nomerlarini aytib qo'yamiz. Bu laminatlarni 1 400 000 so'mdan metrini taxlab beramiz. Ha, Ortasida dekori da ichida bor, kafel yopishtirib, boshqa etib balo qilib o'tirmaydi. Tayyor. Места ni ko'rsatadi, o'lchab, o'rnlarına qo'yib beramiz chiroyli. Mana shu turishi necha so'm? Ha, bu turishi 2,5 metr bo'lgan vaqtida 1 300 000 so'mdan. 2 million, 3 millionga boradimi bu ham? 200. 3 250 000 so'm pul bo'ladi. 3 250 000 so'm ekan shu turish. Ichida dekori nesi hammasi ichida. Nechaga necha dedingiz buni? Bu 2,5 metr. 2,5 metr. Mana o dekor ham ichida, kafel yopishtirib o'tirmaydi. Mana bu yerlarni dasmalasi qo'yadi. Ajoyib qattiq ekan. Barlar, barcha moykalar ham yaxshisidan qo'yilgan. Gap yo'q. Zo'r. Buni shkaflar necha so'm? Bu shkaflarni 2 million so'm etib beramiz, 2 metr 40 размер i. 240. Bu ham bir 210 bor o'xshaydi. 210. Bu ham 1 400 lik variantingizdan bu. 1 400 varianti. Bu ham 2 million so'mlik varianti. Bu yerda yag'inda usti antresolli shkaflarimiz bor. Bu necha so'm? Buni 2,5 million so'm baho aytib, biz 2 400 etib beramiz bu shkaf. 2 400. Zo'r ekan. 2 400 ming so'm. Ya'ni 2,40. Eni 240, bo'yi 230. Bu спальный larimizni mana 800 ming so'm etib beramiz. Hozir. Bu shkafimiz zo'r ekan, bu ko'rsatib bering ha. Ajoyib yuqoridan. Zo'r. Polkalar. Shkaf olaman. Xullas, Gullan bozorga kelsangizlar, отдельный num olaman desangizlar topiladi. Bunchasi beri 800 ming so'm dedingizmi? 800 ming so'm etib beramiz. 800 ming so'mlik одинарный. Buni ham yeri ochiladi, buni ko'tariladi. Bunlar ochiladi, российский deb qo'yilgan. Yonboshlari 35 santiga ishlangan. Bu 2 metr o'qqan odamlarga ham bo'ladi. Qo'llabdan emas mexanizmda. Zo'r, gap yo'q. Ugalongiz necha so'm buni кухонный? Ugalokdan buyog'i 3 metrga 2 metr degan varianti bor. 3 metrga 2 metr. Stoli 2 metr, 4 tona taburetkasi bor. 3,5 million so'm. 3,5 million so'm. Buni ham kelishtirib beramiz. Kelishtiriladigan yeri bor. Yaxshi. Telefon nomeringizni ham aytib o'ting unda. Telefon nomeri 50 dan 50lik 104 82 00. 104 82 00 50 dan. Uraverasizlar. Siznikidan bormi? Qani? Ha, bu yoqqa. Ha, buni bu yer. To'rtdan boshlab beramizmi? Mana shuncha so'm shu угол da turgan bular. Bular 1 600 000 so'm. MDFdan bor. 1 600 000 so'm. Ishlari ham polkalar ko'paytirib ishlangan bular yoqlari. Endi chakilib ishlangan. Ajoyib. Kavushga чистый planlab netdimi? Ha, hammasini etilgan. Bular o'zi aslida tortib ketadi. Nechaga necha bu? Nelar ham mahkam. Bo'yi 2.20 ga 1.30. 1.30 ga 2.20. Ha, bo'yi 2.20 MDF material bo'ladi bu. Bu yoqlar российский laminat bo'ladi. Bahasi Bahasi 1 600 qaytib beramiz. 1 600 ming so'm kelishiladigan yeri bor. Установка ichida. 1 50 so'm, 100 so'm. Ha. Mana bular MDF shkaflarimiz. Bular 1 600 000 so'm. 1 600 000 so'm. Keyin chonqirdan 50 santi. Beshetkalari hamma narsasi bo'ladi. MDF bo'ladi. Yaxshi. Bu nomer sizniki, ha, G'ayrat usta? Shu nomer meniki, telefon qilaverasizlar. Keyin bu yoqda shkaflarimiz ham bor. Olti eshikli. Olti eshikli shkaflarimiz ham kashmir свит, российский laminat bo'ladi. Sal qattiroq gapiring. Ha, mana ichlari ham kengaytirib ishlangan. Seyflari bor. Zamoklari ham yaxshi xiyli. Qullablar ham bu yerda to'rt. To'rtli bu yerda ejay. Polkalar ham endi bo'lib chiqqan, tortmalari. Mana. Zo'r. Chetlari полный polka plastik bo'ladi, коробка 100%. Panellar ham HDF bo'ladi. Trubalardan qo'yib ishlangan. Svetlari bor bunda, narxa svetlari. Nechaga uni bahosini ham niyatini ham aytib Bu o'ting. 2.40ga 2.20 bo'ladi. Bahasi 2 2.20ga 2.40 bahasi. 2 200 000 so'm. 2 200 000 so'm. 2 milliondan ham beramiz hozir доставка etib. Доставка etamiz. Кухонный larimiz bor. Кухонный larimiz bular akril bilan laminat kombinatsiya bo'ladi. Bu yerlarda ham qo'yilgan. O'zimda ekan suydi mana. Oh. Bu akril pasi, usti laminat bo'ladi. Bahasi 3 700 000 so'm deb turibdi. Buni kelishtirib beramiz. Мойка lar ham yaxshi qilingan turibdi. Stollari российский bo'ladi. Bu yoqlar ham mana polkalari, bu yoqlari pastga ochiladi, mana tortmalar ham keng bo'lib chiqqan. Ajoyib zo'r. Ularni цвет ini, razmerini xohlagan razmerga qilib berasiz. Keyin bular bor. Razmeri bu yoq 2.30, bo'yida ham 2.30 bu. 2.30ga 2.30. Ava. Bu ham shu enlari 55 santiga ishlangan. Gaz balon qo'yadi, Gaz balon. Xohlasak polkali etib ham beraveramiz. Мойка lar ham yaxshi xiyli. Bu yerda dozatorlari bor, bu yoqlari setkalari bor. Tiylari полный. Xullas, tayyor olib borib o'rnatib berish kerak. Bunda da buni usti plafonli xiyli bor. Bu bir emas, uch xil свет da yonadi. Har xil свет da bo'lib yonaveradi. Buni bahasi necha so'm? Yaxshisi bu. Bular 3 300 000 so'm, bular ham qaytib beramiz. Kelishtirib Bular berasiz. Готовый turishidan bo'ladi, metrga urmaymiz. Готовый turishini qilib beraveramiz. Bundan yuqori razmerlar bo'lsa, metrga kelishtirib yasab beramiz. Material. Bu свет lari har xilisi bor. Alyumin свет i bor, bu kashmir свет i, alyumin. Bahasi birmi buni ham? Bahasi bir xil ularni. Ularni xohlasangiz mana bir yog'i o'ngga tushgani bor, xohlasa chapga tushgani bor. O'zini moslab Olaveradi. olaveradi. 3 300 000 so'm. Plafonli variantli. Xil свет da yonadi. Zo'r. Stollar российский. Bu nasoslar ham ikkovdan qo'yilgan, bir dona qo'yilgan emas. Ikkov qo'yiladi. Mana bu yoqlar ham полный palaponlari ichida. Sap. Ko'radi. Ha, zo'r. Eni osmoni eni 55 santi. Orqaga o'zidan seyib turaveradi. Qazan, man qazan, band qazan bari siyadi. 100% laminat bular. Ne? Mana burun мойка lari boshqacha variantda. Setkali bo'ladi. Dozatorlari bor, bu yoqlari. Mana bu yoqlari полный ulanib Tayyor, ketaveradi. Tayyor bo'ladi. Bu o'ngga chapga xohlagan yoqqa qilib ishlab beraveramiz. Bular ham shu plafonda yonadi. Bu ham razmerni xohlagan razmerga chiqarib beraveramiz. Qilib beraverasiz xohlagan razmerda. 100% PUHA bo'ladi, российский laminat bo'ladi. Bu yuqoriroq razmeri. Bu 270 degan razmerimiz. 270. Buning bahasi 4 200 000 so'm. 4 200 000 so'm. Kelishadi. Ana bundan buyog'ini bu polkasi olinib qo'yiladi. Xohlasa Xohlasa gaz olib balonni qo'yadi, oladi. Gaz balon qo'yaman desa oladi. Gaz balon qo'ymaydigan bo'lsa, polka Hech qo'yib qo'yaveradi. ishlatib beradi. Bu ham shu hozirgi trenddagi Свет lardan. mebellarimiz. Свет ham zo'r свет. Kashmir свет. Buni tapmasi endi ikki o'rin. Keyinda mana xonasi bor yana polkalari. Mana bu polkalarga e'tibor etsangiz, enmacha kelgan, buni yarim beldan qo'yilgan emas. Cho'nqirliq ham cho'nqir, полный. Ya zo'r ko'rinib turibdi-ku. Uchkalar ham mana eng zo'rlaridan qo'yilgan. Keyin bu variantlar bor. Bu ham shu diotlari bor, hamma yerda ledlari bor. Bu ikki xil rangda ishlangan, bu российский laminat bo'ladi. Buni ishlari ham shu. Bular ham razmerga qilib beraveramiz. Xohlagan razmerda. Xohlasa mana hozir kreditkadan chiqarib beraveramiz. Mana hamrohdan. Mana nelari. Buni ham qilib beraveramiz kelishsak. Narxga arzon etib beramiz lekin. Xullas, shu yerga mebel olaman deb kelgan odam shu rozi etib yuborasiz. Rozi etib, cho'kka etib baholarni qilib beramiz. Zo'r. Stollar mana xohlasa bu цвет larda bor, xohlasa qora цвет da, metal цвет da, qora мрамор, oqqa мрамор tushganlar ham bor. Hammasidan bor. Hammasidan bor xullas. Bo'ylari основной baland bu. Bundan ham baland etib заказной qilib beraveramiz. Заказной hammasidan qilsa bo'ladi. Nomeringizni yana bir aytib o'tavermang. Nomerimiz 99dan 969 63 11. Otingiz Yana bir G'ayrat. tushirib qo'yaverasiz. G'ayrat otim. G'ayrat. Bozorda ham estamiz Gullamda, Gullam buyum bozorning ichida. Ha. Mana shu nomerga ulaverasizlar. Endi bu yerda hozir bor vajlarimiz shu. Boshqa vajlar заказной qilib beraveramiz. Спальный bo'lsin, komplekt bo'lsin, hammasini qilib taxlab beramiz. Bo'ldi, gap yo'q. G'ayrat aka, ishlaringizga omad desa. Rahmat sizlarga. Real gapdan ko'rib kelsalar kelishtirib bering. Kelishtirib beramiz sizlarga aytib kelsak. Bo'ldi. Ana do'stlar. Assalomu alaykum. Keldim. Sizni qarab o'tiribman. Qarab neting buni. Bir reklama edib bir ajoyib edik buni xudo xohlasa mana. Sizniki mana shu Umidon bozorda hammani sindiraman deb turibdi, скидка qo'yib. Qani ayting qani? Уголок. 1,60ga 2,60lik. 1,60ga 2,60lik. Ustlari 1,80ga 80 santi bo'ladi. 3 tufigi bor. Ajoyib. Bahasi necha so'm? Bular мочалка nesida, мочалка li. Bular 2,5 deb turibdi. 2,5 million so'm. Hesab qiladi. Ishqilib ixchamli, o'ng'ayli. Oyog'ida ochiladi. Boyag'dan ochiladi. O'ngcha bu yoq yoqqa tushaveradi. Bahasi necha dedingiz buni? 2,5 deb turibdi. 2,5 million so'm. Kelishtirasiz. Qarag'im beraveramiz. Доставка bormi? Hop, ishlar российский beradi. Sal qattiqroq qattiqroq gapiring Umid aka, tortinmang. Eshitilgani yaxshi. Bu sal uzunroq o'xshaydi ya. Bular 1,80ga 2,80lik bo'ladi. Bular 3 million so'm taklif. Shundan so'ng. 2,9 beramiz. Bu ham ochiladi, ko'tariladi endi. Ochiladi bular. Ichini ochib ko'rsat. Ishlar российский. Памперс пружина bor. Памперс пружина. Gap yo'q. O'tirib sakrab tushib o'tiradi. Bu ham shundanmi yo bu ham uzunroqmi ya? 3,20 2,20. Ha, 3,20 ga 2,20. 4 tufigi bor. Ustida 2 metrga 90 bo'ladi. Salkam 11-12 odam siyadi. 11-12 odam. 10 odam o'ynab siyatda. Ochiladi, sandiqli bo'ladi. Ishlari российский doskadan, российский taxtadan uzatilgan. Памперс пружина. Yaxshi. Bahasi necha dedingiz buni? Bular 3,5 qaytib beradi. 3,5 million so'm kelishiladi. Доставка si bor ichida. Necha 30 kilometr tabi yo Urganchgachami? Доставка. Kredit har turli. Ha? Доставка si. Urganchgachalimi yo 30 kilometrgachami? O, buyog'i Mang'it, Urganch. Mang'it, Urganch, Beruniy. Olib boraveramiz. Xullas, vajni ko'proq olsa qilib beraverasiz доставка ni. Ko'proq olsa Nukus ketaveradi. Dim zo'r. Buni butun bir hashamatli ajoyib qo'l. 2,20ga 1,60 shahana degan. 2,20 ga Ustlari 1,60. 90ga 2,75 bo'ladi. Shahana ustlari, mana ustlaridan bo'ladi. Ha, stoli yo'q hozir, ha? Hozir stolini buni jiboyini sotib yuribdi, stolni qo'shib sotib yuribdi. Ha. Bahasi necha dedingizmi? Bular 6dan qaytib beramiz. 6 million so'm bahasi. Памперс пружина. Yomon emas do'stlar. Kelib o'tirib ko'rib, Tufigi bunday mana to'rtta tufigi. Yostiqchalari bor. Ajoyib yostiqchalar ham bor deydi. 6 million so'm. 6 million so'mdan kelishiladi. Do'stlar. Bunday yostiqchali. Ha, bu ham ochiladi, ha? Ochiladi bu ham. Hammasi ochiladi ekan. Veslab qo'ymoq odam o'ng'aylida. Ochiladi. O'tirishlar keng. Veslab qo'yaveradi. Xohlasa bu yostig'ini solib, Yumshoq ekan. Ammo yostig'ini solib qo'yadidan ustida uxlab ham olaveradi mana. Zo'r. Umid aka, buni bahasi necha so'm? Buning bahasi 4dan qaytib beramiz. 4 million so'm aytilishi. 4dan qaytib beramiz. Kelishtirib beraman deb turibdi. 800 300 berib turibdi. 38 To'rt tufiklari bor. 37 38. Yani 3 sandig'i bor ochiladi. 37 38 berib turibman deysizmi? Ha. Real gapdan kelsa yana bir 100 so'm qaytib berasizmi? Qaytib beramiz kilo. Gap yo'q. Ishlaringiz omad desa, nomerni aytib o'tavering o'zingiz ham. Og'zingizdan ham eshitgan yaxshi bo'ladi. Hozir tushirdim, lekin da. 93dan 308 92 14. Ha, Umid aka deb murojaat qilaverasizlar. Qaytib beramiz. Zo'r. Sizniki qaysi? Umuman? Bo'ldi, chaqan-chaqan aytib o'tsangiz, lekin men o'tib ketaveraman lekin. Qattiqroq gapiravermang qarab hozir. Obunachilarga mana ularni 900 dan beramiz. 100% laminat bu. Yo'q. 900 ming so'm. Bu ham beri laminat. Buning ham laminat, bu yoqlar ham laminat, bu ishlar ham laminat bu yoqlar ham. Ha. Zo'r. Ulqa spalnilarimiz bor, so'ng mana ulqa spalnilar Ikki odamlik. Matrasi bilan ikki odamlik. Ova. 2 milliondan berib turibmiz buni. 2 million so'm. Ava, доставка si ham ichida. Kelishtirib ham berasizmi yana? Ava, buni hech kim qach beramiz. Kilosi mana tiylar ham laminat bilan. Bu ne? Ya shular ham laminat. Zo'r. Bu mashaqqa to'shagan bor, prujin to'shagan bor mana. Hmm. Bular laminat. Prujinlar Yaxshi. ajoyib. Российский. Bu ham 2 million so'm. Bu ham 2 million so'm. Ha. So'ng mana kichkina уголок larimiz bor bu yoqda, кухня lar uchun. Ha, bular necha so'm? Bular 2.30ga 1.5, bu 4 yoqqada o'zgaradi. Bularni 2 million so'mdan berib turibmiz. Ha. Mana ham kelishtirib Kursi ham berasiz. bor. Ava, plexim qaytib beramiz. Bu yoqdan ham bor. Ichida. Bu ham shu bahami? 2 Ha, million so'm. u ham молочный цвет i. Tryumalar bor 1 million 300 ming so'm. Shkaflarimizni 2 milliondan berib beramiz. 2 million so'mdan. Ava, 6 eshikli shkaf, российский laminatdan bu ajoyib zo'r. Ha. Har цвет i bor mana. Скидка qilib berdingiz buni bu yog'ini. Ava, скидка ketib berdik. Mana bu shkaflarimizni MDFdan 4 eshikli 1 million 400 dan beramiz. 1 million 400 ming so'm. 1 million 600 dan sotilgan. Ana yog'indagining arg'isi U ham 2 milliondan beramiz. 2 million so'm. Xullas, bular ham 2 million so'mdan, bu ham 2 million so'mdan Bu ekan. yoqda mana bunda spalnilarimiz ham bor. 700 ming so'mdan. Одинарный. Ava, mana mexanizm ajoyib, zo'r, российский, eski российский laminatlar. Ha. Har turli цвет i bor mana. Har turli цвет idan bor ekan. Mana мокрый цвет bor, Shkalam цвет bor. Bambuk цвет imiz bor. Oq karton degan цвет larimiz bor. Ajoyib zo'r narsa. Bolalarga, ulqonlarga hammasini bo'laveradi. Bor. Ava. So'ng Miyakli spalnimiz ham bor, arzonroq. Ha. Bular 800 ming so'mdan berib. 800 ming so'm. Доставка si ham ichida. 800 ming so'mdan berib. Ochiladigan bular mexanizmda. Ha. 800 ming so'mdan beramiz bularni. Kelishtirib berasiz. Ava, kelishtirib beramiz. Kelaversin. Zo'r. Nomeringizni ayting. Gap 99lik 99lik 969 21 03. Kim deb murojaat qiladi? Hikmatullo atmish. Hikmatullo aka deb murojaat qilaverasiz. Rasmga tushirib. Ana. Yoshulli sizgina kerakmimi? Bu o'zi boyvachchami? Boyvachcha unda kerakmi? O'tib ketaverik unda. Assalomu alaykum. Endi boshlandi. To'rtdan kelamizmi? Xohlagansan. To'rtdan kelaverdik. Bu o'zi shunday deb yasalganmi bu? Yo'q, buni ikkovi shu bir nima yo olinimi bu? Ha, отдельный. Bu necha so'm? Уголок 4.30'a 2.30 5 milyon so'mdan. 4.30 2.30 5 million so'm. Bu yerga haydaver odam sig'ar ekan bu. Ulug' ekan bu. Kelishtirib berasiz ha. Zo'r, yumshoq qana ajoyib. Yo'q. Har doimgiday доставка si bor. Bu ham угол, buni og'ingiz ham уголок, to'g'rimi? Ah, high-tech bo'lsa bo'ladi 4.30'da. Buni nesi qana stoli? Stoli shu minodan Ha. bo'laveradi. Xohlasang u naqshli ustida отдельный turibdi, qiyi bor отдельный. Ha, Bo'lmasa ne? Buni ham bahasi 5 million so'm. 5 million so'm. 5 million so'm. Yumshoq, ajoyib bu ham. Xohlasangizlar og'indan, xohlasangizlar shunday цвет idan. Bu kichikroq ha sal. Ha, 2,5 million. 2,5 million so'm. 2,5 ga 2,5 ga 1,60. 1,60. Belgilar bor. 2 million so'mdan. Kichkina. Bunalar ha? 2 million so'mdan bor. Mana bu ham shu 2 million so'mlik. So'ng buni high-tech bo'lsa kichik 3.30 ga 2.30lik qo'yasizmi, ishlari ochiladi. Siylar ham, kiylar ham MDF materialdan bo'lgan. Reka peka emas. Bunchaga nechalik bu? 3.30 ga 2.30. 3.30 ga 2.30. Buncha so'm aytdingiz bahosini? 4,5 million. 4,5 million so'm. Ajoyib zo'r ekan. Telefon nomeringizni aytib o'ting. 97'dan 203 19 93. Kim deb murojaat qiladi? Sarvar. Sarvar deb murojaat qilaverasizlar. Mana o'zi ham ko'rib qo'ying. Ishlaringizga omad, rahmat. Qani, usta aka, sizniki nima? Voy, bu tap-taqir sizniki. Hey, молодец, yashang. Ha? Instagram yo'q, endi yurityapman Instagramni. Только hozircha YouTube. Chiqaman, xudo xohlasa. Baholarni ham yozib qo'ysiz-ku, mana 3 million, 3 million 400 ming so'm deysizmi? Скидка hammasini. Hammasini. Shunda 2 million 400 bo'ladimi u? Ava. Asov hammasini. Bu ne? Bu ham shu. Bu 4 million 600, 3 million 600 bo'ladi shunda. Hammasi ko'rkada. Shuni deb yozib qo'yganingizda zo'r bo'libdi. Siz unda siz keragingiz ham yo'q ekan u yerga. Ava, aytaver. Ertaga bir net beraman. Так. Do'stlar. Bunda bahosi 3 million 400, 2 million 400 ming so'm ekan shunda. 1 million скидка deydi. Hammasini 1 million, 1 million qaytib beraman. Buni 4 million 600 ming so'm. Ey, ey. Mana shu telefonni ham bizlar ko'raverasizlar-da. Kimga kerak bo'lsa. Kelib ko'rganlaringiz ma'qul-ku. 4 million 600 ming so'm, 3 million 600 ming so'm bo'ladi shunda скидка si bilan. 3 metr, 2 metr, 4 metr shular. Ey, shuncha qanchalik shu? 4 metr ana edi. 4 metrga bo'yincha 45 bu. 2.45. O'zim 185 bilan, balandligi 185, 245 uzun, balandligi 2.45. 4 metr. Hede, Polkalar ham ikki o'ndan qo'yilgan. Hede bir ullu ekan lekin. Baland osmalar ham 2 qo'yilgan. 80 santi qapilar osmasiniki. Zo'r. Gap yo'q. Bu tortma ham yaxshi, ajoyib muz tortib ketadi ekan. Moykalar ham moyka qo'yilgan. Иранский akril подчеркиваю. Так, mana 6 million so'm aytib tursiz. 6 million 300, 1 million so'm qaytiladi. 5 million 300. Yana sal kelishtirib ham berasiz, to'g'rimi? Ava, Доставка si bor. Доставка ichida yetib olamiz. 3,5 million so'm. Shunda 2,5 million bo'ladi bu. MDF buning yuzlari, MDF. Laminatga o'xshaydi, ichi zishta akril bilan baribir MDF bu. MDF da yasalgan. Gap yo'q. Zo'r. Bu 260, 4 million 250, 260, shundan 3 million 250 beramiz. 3 million 250. Salgina kelishtirib beradi yana. Yaxshilab so'rasangizlar. Tek olish niyati bo'lsa kelishtirib beradi. Ularga kelsangizlar. Nomeringizni aytib o'ting, telefon o'zingiz ham. 99 dan 771, ana qo'shimcha hammasini yozib turibdi. 99 dan 771 18 00. Kim deb murojaat qiladi? Shuhrat. Shuhrat deb murojaat qilaverasizlar. Заказ bo'yicha yasab ham beraveramiz. Qanaqa turda. Заказ bo'yicha yasab ham beraveramiz Shuhrat ham bilan. Kelaverasizlar o'rtoqlar. Assalomu alaykum. Ishlaringizga omad esa buyog'i qanaqa buni? Shkafni egasi yo'q-ku buni. Sizmi? Qochmang axir. Assalomu alaykum. Chaqqanmisiz? Bu shkafingiz ham chiroyli ekan bu. Necha so'm ekan bu? MDF shkaf bu крашеный. 2,5 million so'm kelishtirib qaytdi. 2,5 bu turmadan buni ham shunikimi deyman, ha? Ava, yakka bu. Ha, bu ham отдельный sotiladi, ha? 1 million 400 ming so'm. MDF ham spalar. 1 million 400 ming so'm. Ko'kkina zich. Butun MDFga o'xshagan. Bu lekin bir boshqacha yasalgan ekan bu. Ajoyib. 1 million 400 ming so'm. Polka. Ya bir rangi bu odam tortadi deyman-da. Bularni quloqlari ham yaxshi kelsindan beri vakuum. Necha qanchalik bu? 2,40. 2,40. Крашеный MDF narsa. Lag urgan. Zo'r. Bahosi 2,5 million qaytdi. 2,5 million so'm kelishiladi. Siz ham ya 1 million 1 million скидка qo'yib tashlashasizmi ya? Bular ham отдельно sotiladi, to'g'rimi? 550 ming so'm qaytib beramiz. 550 ming so'm. MDF. Kilt ichida. Zo'r. 1 million 400 ming so'm, 550 ming so'm berasizmi? 550 ming. 550 ming. Bular 2 million 200. 2 million 200 ming so'm shkaflar. Necha qanchalik bu? Bu da 2,40. 2.40. Bu ochiq цвет degan. Budam shu bahami? 2.40 bu ham. 2.5 dedingizmi buni? Ha, 2.5. Qaytib beramiz. 2.5 million so'm kelishiladi. Bu ham siznikimi? Bu ham Bular yani 2300'den shkaf. Mana bu 6 qaqlar. 2 million 300'dan. Bu da mı? Bu da 2 million 300'dan. Ama 1 million 200 ming so'm. Mınau Mınau. 1 million 300 ming so'm. Bu. 3 qaqli. He. Shu 1 million 300 ming so'm ekan. Buni 1,5 million so'm. 1,5 million so'm ekan bu. Laminat, rossiyskiy laminat. Nechaga nechalik bu? 1,60ga 1,90 ma beradi. 1,60ga 1,90. 90. Bahasi 1,5 million. 1,5 million so'm. Buniki 1 million 300 ming. 1 million 300 ming so'm. Buni 2 million 300 ming. 2 million 300 ming so'm. Telefon nomeringizni aytib bering. Mana ya? Mana shuni 99lik 081 60 60. Kim deb murojaat qiladi? Xursand. Xursand deb uraverasizlar. Mana. Esa ishlaringiz omad, sog' bo'lasiz. Qisqa-qisqa ko'rsatib o'tdik-da, qolganini kelib ustida turib ko'rib olaverasizlar do'stlar. Ebitan bo'ldi soat. Ajoyib. Buni o'zi Edin sotiladi, buni? Xohlasangiz Edini sotiladi, Edini sponi bo'ladi. Xohlasangiz komplekt etib beramiz. Mana ha? Mana shkafi, mana chesteri, orjasi, trimosi, ikki tumbuchka, sponisi. Komplekt Sakkiz o'zi bor. Komplekt necha so'm? Komplekt 6,5 million so'm. 6,5 million so'm kelishiladi. Ha, kelishib beramiz. 6,5 million so'm kelishiladi do'stlar. Hoppa. Ajoyib. Shkaflari necha so'm bo'ladi buni? Shkaflar 2 million 200dan. 2 million 200 ming so'm. Nesini ham aytib beringlar buni. Nechaga necha bu? 2,40, birini 2,10. 2,10ga 2,40. Shularni necha so'm? Shkaflarimiz ham bor. 1,60ga 2 metr beramiz. 1,60ga 2 metr necha so'm? 1 million 800 ming so'm. 1 million 800 ming so'm. Kurashing bor. Mana yoqdagiga o'xshaydi ekan, o'zi shunday o'xshaydi mana. Zo'r. MDF komplekt. Bu ham komplekt, ha? Bunchasi? 8,5 million so'm. 8,5 million so'm ekan. Mana buni shkaf. Hamma narsasi bor. Komplekt. 8 vej dedingizmi? Keyin buni odam aytib bering buni. Penallarimiz 3,60 razmer. 3,60. Narxini keladigan bo'lsak 5 million. 5 million so'm. Kelishiladimi? Tortmalar ham dovchikli variant. O'zi tortib ketadi. Ajoyib zalga shunday qo'yasizlardan o'rtaga televizorni qo'yib. Xudo xohlasa. Telefon nomeringizni ham aytib bering. 99dan Hava, 081 hava 60 60. 60 60. Kim deb murojaat qiladi? Xursand. Xursand deb murojaat Yana bir qiladi. nomer bor. 88 661 61. Ha. Telefon qilaverasizlar. Kelaverasizlar. Nechanchi kunlar ishlamaysiz bu yerda? Birinchi kundan boshqa hamma. Hamma kun shu yerdasiz, to'g'rimi? Bo'ldi. Aslida soat 10-11 ga kelsangizlar dim avjinda bo'ladi bozor. Siznikini yo'qmi shunda? Bunimi? 97lik 601 77 71. Bahasi necha so'm buni usta? 6 million so'm. Bular 3 million 200 ming so'm, ha? Bu to'rdagi 2 million so'm ekan. Velni ham sotib beraverik. 2,5 million so'm aytilishi 2 million 250 beraman deydi. Ha, shkafimiz necha so'm? 1 million 200 ming so'm. Shtir 100 dollar bir kal. 3 million so'm bu. Bu 3 million so'm. 2,20lik. 2,20lik. Buning buni ham aytib bering. Bu 3 million 200 bo'ladi. 3 million 200 ming so'm. Mana ikkovi bo'ladi-da unda, ha? Yana buni ham qo'shilib ketmasin. Keyin saqlab ketib, верхушка bor ana. Bu necha so'm ekan? 1,5 million so'm. Aytilishi qaytib beramiz. 1,5 million so'm. 400 beramiz. 1 million 400. Telefon nomeri mana bu. Ava. Kim deb murojaat qiladi? Shukurullah deb murojaat qilaverasizlar. Yana do'stlar, ровно 40 minut bo'ldi bu. Qaysini? Qaysini? Tushirmadim men uni. Esa tushiring axir. Bir kelib qolibman, men qachon kelaman deb yerlarga. Tez kelib turaman. 2 oy, 3 oydan bir aylanib turaman. Bu komplekt. Necha so'm ekan bu? 8 million so'm. Necha dona vaji bor? 8 mi, 11 mi? 7 vaji bor. 7 vaj. Matrasni ayrim aytmaymiz-ku, bular bir kiradi bizada. To'g'ri. Matras ayrim aytadigan bo'lsak 8 vaj. Так. 7 vaj bor. Shkaflar 2,70lik bo'y baland ishlangan, oddiy, akkuratniy, garantiyali. 2,70lik bo'yi 2,70 mi? 2,30. Bo'yi 2,30, ya'ni 2,70. Bo'ylari baland. Ha, 3 metrlik bu. 3 metrlik. Ha, bunida sal neriroqmi bu? Ha, Sal. kichkina. 2,70lik buni 3 metrlik. Bir odam bor, 800 ming so'm bu bir odamlik. Ochiladi. Ochiladi. Endi bu yoqda hamma shuni deb tuzatsa kerak buni. Hammasi hozir hamma biladi. Ajoyib o'ng'ayli uzatib o'zi zo'r chiqdi bular. Keyin o'zlari taqlab. Bu necha so'm? 800 ming so'm. 800 ming. Kestirib berasiz. Доставка olish mumkin. Доставка. Shu masalan hozir доставка anayoq mashinada bir odam birsini olsa доставка qila olaman deydi. Доставка agar доставка etib bo'lsa 750 ming beramiz. Ayanda 50 ming so'mdan qochmaydi axir u доставка agar U ko'p odam yanday deb aytadi. O'zi yanday o'zi kelishtiradidan yanday so'ngda yanday deb qo'yadi. Endi o'zi ham kutsa, o'zi ham kutaveradi. Доставка desangiz, доставка yana bo'lsa 50 ming so'mdan qochmasangiz доставка qilib ham beradi. Buni 800 ming so'm aytdingiz, to'g'rimi? 800 ming so'm доставка. Yaxshidim, zo'r. Buni o'zi necha so'm buni shkafni? O'zi 3 million 500 bo'ladi. 3 million 500 ming so'm. Beramiz. Kelishtirib beramiz. Ishlar ham, polkalar ham konkret taxminan. Bu dum zo'r yasab. To'xtang. Seflar ham Seflar ham bor ekan. Chiroyli etib yasalibdi. Mashinaning konkret MDF bor. Boyag'i uzun kiyim, Zo'r. Ya kazda kiyim. Akkuratniy 3 metrlik. Qo'ylari normalniy, hamma yeri akkuratniy ishlangan. MDFdan konkretniy mumkin. Zo'r. Telefon nomeringiz shumi? 94lik 115 87 27. Otingiz kim? Men To'ymalardan qo'rqmas. Kim deb murojaat qiladi? Otingizni? G'ayrat. G'ayrat aka deb uraverasizlar. Turim yo'q. Mana uning komplektida bu arg'on o'nyapti tag'ini. Polkalari ikki yoqdan kiygan bunaka konkretni. Boyag'i to'vchi yanada qo'shilgan, sharnirlar bari yanada qo'shilgan. Zo'r. Bu stollarınız necha so'm ekan? 300 ming so'm qaytib beramiz. Hammasi 300 dan ham tiyindagi sal ulug'roqlar emasmi? 350, 180 Ha, 50 ming so'm разница. Hava qaytib beramiz. Oyoqlari ham fabrikni MDFdan ishlangan konkretni. Razmerga qarab ham ishlab beramiz. Zo'r. Razmerga qarab ham ishlab beradi. Esa sizga katta rahmat. Ishlaringiz omad. Yaxshi joyingiz. Mana do'stlar. Kelaverasizlar. Shuning bilan mebel bozoridagi videolarimizni yakunlaymiz. Real gapni aytib kelinglar, albatta 50 ming, 100 ming so'm скидка si bor deydi, xudo xolasa. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.